Hammaga xayrli kun. Mana men bugun number 1. Hop. Beshotchni shirpaviyot xarid qildim uzun marketdan. Endi bu narsani menga o'xshagan ona korobkasi bor ekan. Buni to'g'risi hali ochga hali pachaqlab boshdan mana salafanda kelar ekan, ustiga kiyilgan. Uni ochaman desam, qisqasi video bir nimadir oldi, yaxshi chiqmadi. Uni qo'ya joylamaydigan holatda o'zim chiqmay qolibman. Bir tushunarsiz holat bo'ldi. Endi buni men afzallik kamchiligi aniq 100% imkoniyat darajada tushuntirib beraman. Qaranglar, mana nimalari ishmas ekan, bunaqa sigirlo. Lekin numonlari kerakli ishlaydi bu. Galoxalari ham ishlaydi. Buni haligi nima deydi, qatirib bo'shatmaysiz-ku. Olib borib olgani, bu yoqqa chiqarib olgani, qatirgani, buni kuch ishlatmaydi, yengil ishlarga. Bu yaxshi, kerakli bu ham. Endi o'ziga kelamiz. Ochamiz. Mana shurib qo'yapti o'zi. Hammasi mana zaryadchilari, mo'lar hammasi salafani bilan chiroyli olar ekan. Endi mononga yozilgan 20 volt 2 amper. O'chga oldim. Bitasi 18, bitasi 19, bitasi 17, bitasi 19 berdi. 17 ga tushgani, 3 ta chizig'i bo'lsa, ikkitasi yonib turibdi. Ular to'g'ri yozilgan ekan. Endi yana bitta kerakli ma'lumot bu yerda. Nima deydi? Mana bir xilga shurupotlarni yozib qo'yadi. Bunaqa Severload belgisi. Keyin mayda bolg'a ini samarasi turadi. Qancha o'shanaqa narsalari ko'p bo'lsa, nima deydi? Mononi oldida tumshug'ida detal ko'paygan sari luft bo'lish ehtimoli ko'payaveradi. Nima desa bo'ladi endi? Bolg'a rejimi bor. Severlo asha bitta shundan farqi bolg'a rejimi borliklari bor. Endi bolg'a rejimini men shuncha yildan beri shurib o'zimniki bo'lmaganini ishlatganman, boshqalarnikini. Bolg'a rejimini hech foydasi tegmagan. Keragi yo'q deb o'ylayman uni. Bunaqa luftda nima deydi? Luft olib qolish ehtimoli yuqori. Bunga nisbatan nima deydi? Patron butulkasi slabiro deb o'ylayman. Bu mening tushuncham. Endi bu rossiyskiy brend ekan. Narxni nima aytaman oxirog'ida. Manaqa modeli. Nimagadir. Mana. Manaqa narsa bo'lsa-lar, xudo xolasa, hali endi hamma endi Xitoydan Rossiyadan ham chiqqanini bilmadim-ku. Lekin hali yaxshirog'i bo'ladi. Xitoy bo'lsa ham yaxshirog'i bo'ladi. Ammo aytilganini bor ekan, lekin 2 amperni men qanaqa o'chkashni bilmayman-ku, o'chga olmadim. Lekin yaxshi narsa ekan. Hozir ishlatib ovozni eshitaman hozir. Bitta qo'lda sal noqulay bo'lyapti. Zaryad ikkita turibdi. Mashinasi u yerda o'tadigan. Mana razatkalari bor. Narxini 300 ming so'mga olindi. Uzun marketdan 1000 so'm kam, 300 ming.